Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Chinoz UZ kanali yashadim o'zlari. Bugun 2024-yil 28-iyul haftaning juma kuni. Barcha Google'larni juma kuni tabriklab, sizlarga mol bozori mayda bug'odara ko'tik mayda bug'odara yaqinda video obzor qilamiz. Barchaga yaxshi boshladik. Tog'a assalomu alaykum, sotildimmi? Qaysi? Assalomu alaykum. Qancha bo'ldi aka? 66ga 67 qo'ydim. Baraka bo'ldi. Yo'q, hali. Bozor qo'sdi hozir. 66ga 67 qo'sdi. 68. 68, ha. Shu akalar sotdi, xudo. O'zlar qancha so'rashadi? Yarasi, o'shanga ber deyishyapti. Ha, sizniki mi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Siz bermayapsiz. Ozgina bordingiz. Qayerdan mollar? Malik. Sirdaryo viloyat Malik. Gazni bosing aka. Xudo, mollar mana ranglari ola, buqachalar xudolarda. Farovdalar. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, bozorlarni besoqqa charchamanglar, kuninglarga sog' bo'ling. Yaxshi bo'ldilar? Mollar yaxshida. Mana shu akamiz qolmoqchilar xudo. Savdo siz qolasizmi? Shu odamni uchrashaver shunaqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Gazni bosinglar, gap edi. Mayli, bozor charchamanglar, aka bozorlar emas. Aka, bular sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qancha bo'lsa? 5 million. Mana bu qachon sotdi? 5 millionga 6 million 600 var. Baraka bo'ldi, xudo xolasa. Barakasi bilan charchamanglar, aka. Zo'r. Charchamanglar, aka. Assalomu alaykum, hormanglar. Bu qachon sotiladi mana? Necha oylik, aka, bular? Buni bilmayman, men uylar bor. Video olib kelib, videoga bular, aka. Mana, bu qachon qancha so'rayapsiz, aka, bularga? 14 so'rayapman. Ikkalasiga 14 so'rayapsiz. Qayerimonlar? Qayerimonlar? 14 so'rayapman. Sizlarga 19 so'm bo'lsin. Yeb ishlari xudo qasi yaxshi. Xudo berdi. Voy jon. Senda yo'q. Voy, senga kelsin. Voy. Bozor narx qildim aka bular. 13 million 300 ga berdim. Ikkasini bir joyda. Demak, bu sizga to'ygan buzoqchalar, yosh buzoqchalar. Bu 3-4 oylik bor. Aka, bozorlarni bersa charchamang, aka, kuningiz xayrli, sog' bo'ling. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Olib keldingizmi zo'rlarni, aka? O'zimiz jaylar mesnlari zo'rlarni olib keldiz mana. Ranglari olasidan bor, qorasidan bor. Xohlagan rangidan bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bardamisiz? Bular yoshiga to'lganmishi? Yoshiga to'lgan. Yoshiga to'lgan. Boqma bu qolar. Boqaman deganlarga zo'rlari keldi mana. Shey, buni narxlari qancha qo'yasiz? 8.5. 8.5 dan kami bor. Kami bor. Siylab berasiz. Ha, siylaymiz. Chiroyli qilib, ha? Xudo xolasa. Bozor qancha qildi? Bozor 15.5. Ikkasini bir joyda. Bir joyda. Demak, bo'ylari 1.5-1.10 atrofida. Narxi 1 metr, ha? Mana. O'zingizlar ko'rasizlar, bahoni beraverasizlar. Ishtirini sansa bo'ldi deng. Shu akamni ko'rsangizlar, mana. Akamiz har doim buqa bo'ladi. Liboy topib berasiz, liboydan. Zotka ham, jayka ham topib beraverasizlar. Qiziq zakazga qarab ishlashaveradi. Muammo yo'q buqadan. Faqat buqa biznesi bizniki deng. Ha, buqa. Charchamanglar, aka, bozorlarni bersang. Qani shogirdlar? Shogirdlar yurtdaylarni. Shetda charchashdi. Charchamanglar, aka, o'zingiz bozoringizni bersiz, charchamang, aka. Shep, assalomu alaykum, mana kulrang deganda. Buqacha, undan chiroyli, aka, bu. 6-7 oylik buqa sotilyapti mana. Qayeri mol, aka? Yangini olib keldik. Yeb ichishiga xudo xolasa zo'r. Bunga qancha so'rayapsiz? 7 million kami bor. Bozor qancha qildi? 6 million bermadi. Qiziq akukalarimizga mana. Aka, bozorlarni bersangiz charchamanglar, aka, kuninglarga sog' bo'ling. Ey, xormanglar, assalomu alaykum. Oqchi bor deganda, ha? Necha yosh bu? Yoshga to'lganmi? 1 yosh. 1 yosh. Qayerim oldi? Sirdaryo 19.9. Yeb ichishlariga xudo xolasa zo'r. Mana bo'yi 1 metr bor, 1.5 1 bor. Qancha so'rayapsizlar bunga? 8.5 million kami bor. Bozor qancha qildi? 74-75 so'rayapti. Ozgina qo'shib berasizlar. Ozgina ustiga chiqib berasizlar. Shunday. Qaysi savdo bo'ldi hozir? Sotdinglar boshqasin. Yo'q, boshqalar ketdi, hozir bu qoldi. Ha, bo'ldi. Bozorlarni bersiz ham, unga qara sog' bo'ldi. Assalomu alaykum, hormanglar. Mana buqa sotildi, xudo xolasa. Yutukka. Yutukka olamiz, aka, xudo xolasa, yaxshi kuniga. Qancha bo'ldi, aka, bu? 8. Siz sotdingizmi? Oldim. Oldinglar, 8 millionga oldinglar. Mana barakasi bilan zo'r. Bo'yi 1.10 bor-a? Bor, bor.
Demak, xudo boqaman deb oldinglar, yaxshi niyat bilan. Boqma bo'lib qo'yganda. To'g'a baraka topinglar. Ishlaringizga rivoj, kasb qo'yib baraka, charchamanglar. Bular kimdan bular? Men bular. Oy-oy. Sizib qo'yishdi-ku, saldat qilib. Kimni olyaptimi yig'ib? Sotilganlar o'ldi. Sotilgan bo'lsa. Egalari bormi? Qarabdan saqlab. Aka, bu qolar kimdan ekan, men bu qolar? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 11 tasi. Aka, bu qolar sotilyaptimi? Oldinglarmi aka bularni? Yo'q, sotilmaydi aka. Ha, oldinglar buni hammasini. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Sizda ham mol bozorida xudo qolsa sotilgan egalari yo'q ekan. Olmaylar, baqirsan, savollaring yaxshimi? Olmaylar, assalomu alaykum. Ha, bu da chiqadi, kak bo'ladi xudo qolsa. Har juma, to'g'ri, bu yerda. Assalomu alaykum, yaxshimi? Sotilyapti bu qoq. Yoshi to'lganashi? 1 yoshdan xalos. Boshgina qayeri mol? 17. 17 savg'us. Sizlar o'ylayapti 17 savg'usa. Yoshiga to'lgan bu qacha? Xudo qolsa, bo'yi 1 u 5 1 10 bor-a? Mana. O'zingizlar boqa beraverasizlar, xudo qolsa, mana yeb ich qanaqa? 2 haftaga shakamiz javob beradilar xudo qolsa, o'zlari. Bunga qanchalar so'rayapsiz? 8.5 so'rayapsiz, kami bor. Bozor qancha qildi? 80. 80? 80 dollar. Ha, 8100 qildi, bermadinglar. Ranglari ola, bo'ylari o'rtacha. Boqma buqa sotilyapti mana. O'zingiz olaman degan akalarimizga kelib savdo qilaverasizlar. Qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi? Ayting uni. 99 li. 645 49 49. 49 qo'ydi, aloqasi qasdan xudo xolasa mana shu buqa sotiladi. Dastavka ham bor. Dastavka qilib berasizlar. Yana bormi bundan? Yana bor akamizda. Bemalol kelib savdo qilaverasizlar. Tagi xudo barakasini bersin. Charchamanglar, bozorlaringizni bersin.